5 kişi oyunu. Assalomu dostlar. Mana bu kanalizasiya trubalari, tepu boshlanglar bu yerd. Va santexnika uchun ishlatiladigan har xil tovarlar ushbu sifatda joylashgan. Tadbirkorlar bo'lsa, ekranda nomerlari bor, telefon qilishlari mumkin. Bu Rostur Plus, ya'ni Rossiyadan olib kelinadigan, Turkiyadan olib kelinadigan santexnika mollari ushbu sifatda joylashgan. Toshkent shahri Olmazor tumani, Jomiy bozor orqasida sifat.